Hozir 270 ta raqami 271 ga o'zgaradi. Tadang, ko'rganlaringizdek, xo'p, bir yilda nechta mana shu ko'chadan velosiped o'tayotganini mana qaranglar, 271 edi, 272 bo'ladi. Oppali, ana 272 ta. Mana bu apparat mana shu ko'chadan nechta velosiped o'tayotganini sanab turadi. Bu degani bir yilda 169 439 ta velosiped o'tgan. A shu bugunni o'zida esa 273 ta o'tgan ekan. Bu qizil chiziq bilamizki, maxsus velosipedlar uchun, ha bu esa piyodalar uchun. Ayni damda biz do'stlar Kempton shahrining Elner daryosi ustidan o'tgan ko'prikdan ketyapmiz. Qaranglar daryoni tiniqligini. Ah. Mana bu Elner shahriga, ya'ni Kempton shahriga ketadigan yo'l hozir. Shunaqa ob-havoni ko'ramiz va yo'limizda davom etamiz. Qulflarni qaranglar bu ko'chada. Hamma joyga qulflar qo'yib tashlashgan.